Taraqqiyotning tamal toshi ham, mamlakatni qudratli, millatni buyuk qiladigan kuch ham bu ilm-fan, ta'lim va tarbiyadir. Ertangi kunimiz, vatanimizning yorug' istiqboli birinchi navbatda ta'lim tizimi va farzandlarimizga berayotgan tarbiyamiz bilan chambarchas bog'liqdir. Men Kazakbayeva Muslima Dilshod qizi Sirdaryo tumanidagi 6-son davlat maktabgacha ta'lim tashkilotining tarbiyachi lavozimida faoliyat olib boraman. Har kuni sevimli maskanim tomon borar ekanman. Bolajonlarga bo'lgan mehrim, tarbiyachilikka bo'lgan ishtiyoqim kunni samarali, sermazmun o'tkazishga undaydi. Sevimli bolajonlarimni kutib olish uchun astoydil tayyorgarlik ko'raman. Bolajonlarning to'g'ri va sog'lom rivojlanishi uchun ertalabki badan tarbiyaning o'rni beqiyosdir. Ta'lim-tarbiya faoliyatini olib borish tarbiyachidan mahorat hamda ijodkorlikni talab etadi. Men ish faoliyatim jarayonida axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan juda ko'p foydalanaman. Mashg'ulot faoliyatimizda bolajonlar o'z qiziqishlari va iqtidorlarini turli o'yinlar orqali namoyon etadilar. Tarbiyalanuvchilarni rag'batlantirish uchun mening yutuqlarim deb nomlangan burchak tashkil etilgan. Bu burchak ota-onalar va tarbiyalanuvchilar uchun xizmat qiladi. Tushlikdan so'ng bolajonlar uyquga ketadilar. Men ularga sevimli ertaklarini o'qish orqali orom tilayman. Davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida ijod ustaxonasi yo'lga qo'yilgan. Hamkasblarimiz bilan birga markazlar faoliyati uchun ko'rgazmalar, didaktik materiallar yaratib fikr almashamiz. Yurtboshimiz ta'kidlaganlaridek, bolajonlarning ma'nan yetuk, aqlan barkamol bo'lishlari uchun barcha tarbiyachilar mas'uldirlar. Zero tarbiyachilarning saviyasi bolajonlar kelajagi uchun muhimdir. Yurtboshimiz bizga juda katta ishonch bildirganlar. Ta'lim va boshlang'ich ta'limning poydevori bo'lgan davlat maktabgacha tizimini ilg'or mamlakatlar safiga qo'shishga o'z hissamni qo'shishim kerak. Bu dunyoda erishgan eng katta yutug'im oilam meni kutmoqda. Men doim jamiyatda faol ayol, mehnatsevar xodima va mehribon ona bo'lishga harakat qilaman. Va shu bilan birga men o'z kasbimdan faxrlanaman.